Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidullah shou. Bugungi videomizda sotiladigan sigirimiz bor, shulardan narxini aytib o'tamiz. Dehqonlardan sotiladi. Yonidagi bolasi novoz, birinchi bolasi 3,5 oylik bo'ldi deyilgan. Yonidagi bolasi 3,5 oylik. Qonida ham bor, yaxshi variantlardan. 2 oylik qonida ham bor. Endi 6 litr, 7 litr madashmasa suti bor deyildi. Yonidagi bolasi 3,5 oylik birinchi bolasi, 2 oylik qonida bor. Xo'sh, 15 million baho aytilyapti. Kam bor, telefon qilaverasizlar. Telefon nomerlari endi Rossiyada turib sotiladi. Telefon Rossiya nomerlari +7 bilan 903 748 87 77 ga yoki video nomi ham qo'yib qo'yiladi. Aloqaga chiqarasizlar, WhatsApp, Telegram hamma yo'q bor. 15 million kam bor deydilar. Manzilimiz Andijon viloyati, Jalaqo'rg'on tumanida. Telefon qilib uzoqdan telefon gaplashaverasizlar. Dehqonlardan so'raganlar ko'p bo'lib turadi. Mana sigirimiz ishonchli, yuvoshligi ham yo'q, joyida deyilgan. Dehqonchilikni olingan, bog'ozlikda olibmi? Yasha olib sotilyapti endi. Telefonga gaplashaverasizlar, mana hamma yo'qni ko'rib turibsizlar. O'zlari video qilib tashalgan. Menimcha yaxshi mol, chiroyli turibdi mana. Bolasi navoz, yonidagi bolasi birinchi bolasi, qonidagi ikkinchisi bo'ladi xolasi, 2 oylik bo'g'oz. Telefon qilib gaplashaverasizlar, 15 million kam bor. Ozmos kam bo'lsa kerak, yani telefon gaplashaverasizlar. Shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa, obuna o'p qo'ysangiz, sizlarga doim videolarimiz borib turadi. Agarda sizlarda ham shunaqa mollar bo'lsa, tashlasalar iloji borishga harakat qilamiz, chiqarib berishga. Keyingi videogacha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan obunachilarga, tomoshabinlarga rahmat deb qolamiz. Keyingi videogacha rahmat, sog' bo'linglar.